Assalomu alaykum hurmatli azizlar, Zo'r TV kanali muxlislari, Oshxona qirollari ko'rsatuvi yana bir bor xonadoningizni aziz mehmoni. Sizlar bilan mana shunday ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandman. Ko'rsatganiga shukr, yaratganiga shukr, boringlarga shukr, mana ham shukr. Agar sizga shu ko'rsatuv yoqotgan bo'lsa, biz juda ham xursand bo'lamiz. Ko'rsatuvlar juda ham ko'p Oshxona haqida. Lekin bu Zo'r TV kanalidagi Oshxona qirollari ko'rsatuvi bu o'zgacha tarzda. Demak, bizni ko'rsatuvimiz yoqotgan bo'lsa, kelinga sizga ayniqsa, onaxon sizga, aka-ukalarimizni yoqotgan bo'lsa, biz juda ham xursandmiz. Bugun endi juda bir o'zgacha tarzda ko'rsatuv bo'ladi. O'tgan safar ko'rdinglar 1-aprel sonini qiziqchilarimiz so'z ustalar chiqishdi. Lekin bugun ko'rsatuv o'ta jiddiy tarzda estradamizda eng zo'r yulduzlar tashkil berishgan. Ana shular juda chiroyli, zo'r, mazali taom tayyorlashadigan umiddaman. Demak, ko'rsatuvimiz boshlaymiz azizlar. Ko'taringki ruhda. Mana shu qizil oshxonamizda bugun estradamizning milliy yo'nalishdagi ajoyib san'atkorlarimiz, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yulduz Turdiyeva hamda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Abdurashid Yo'ldoshlar. Rahmat qo'yamiz, marhamat keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun qotirib orasida ovqat qilishib. Ana endi mana shu yashil oshxonamizda estradamiz, estrada yo'nalishidagi ajoyib san'atkorimiz, estradamizning porloq yulduzi Shahzoda qarsagilar. Hamda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ulug'bek Rahmatullayev. Qaraylar, qanaqa boshqadan qaraylar, chiroyli xush kelibsizlar. Sog' bo'ling, rahmat, rahmat. Rahmat. Bahoriy ayyomlar, bahoriy kayfiyat hech qachon tark etmasin. Sog' bo'ling. Ko'rishganimizdan xursandmiz. Mana yaqin Zilolaxona konsertlari shunga tayyorgarlik ko'ryaptilar. Ulug'bekjon noyabr oyida juda chiroyli konsert qo'ydilar. Biz o'zimizdan qatnashdik. Mana Abdurashid Yo'ldoshev, Yulduzxon Turdiyeva, hammalari juda ajoyib xalqimiz, sevimli san'atkorlar. Bizani nima deydi, oshxona farqi shundaki, ba'zi bir oshxonalarga ko'rsatuvlarga borsanglar, sizlar o'zingizlar xohlagan ovqat tanlaysizlar, to'g'rimi? Misol, bu ko'rsatuvda korobkaning ichida masalliq bo'ladi, shuni tanlaysizlar-da. Ichida nima borligini men ham bilmayman, siz ham bilmaysizlar. Ichida nima chiqsa, xullas boriga baraka. Bo'ldi. Xuddi shu taom tanlaysiz. Biz tayyormiz. Demak, bizning qo'shni xonamizda o'sha yerda ikkita korobka turibdi. Birlari yashil, birlari qizil. Xohlaganini tanlaysizlar. Xohlaganini, xohlasanglar qizil, xohlasanglar yashil. Ana shu karobkani olib chiqasiz, birinchi bo'lsa sizga kirib. Ketdik, yuring sizlar. Yuring. Zilolaxon, marhamat. Abdurashid, Yulduzxon, sizlar ham ketinglar, borib birma-bir shu karobkani tanlab olib chiqasiz. Marhamat. Voy, qaysi birini tanlaymiz endi, Shahzoda? Nima deysiz? Tanlashimiz kerakmi? Tanlashimiz kerak, chunki ikkita ovqatda bu yerda. Ikkita ovqatga masalliq, bittasi boshqa narsa, bittasi boshqa narsa. Ikki xil ovqat bu yerda bo'lishi kerak. Chunki qizim yo'qotdi. Menga yashil yo'qotdi. Bilasizmi nimaga qizim? Nimaga? Shu yerda yulduzchalar bor. Mana mana shunda xato qilasizlar-da ayollar, mana shunaqa yulduzchali, yaltir-yultir bir narsa har doim pomber. Usti yaltiroq, ichi qaltiroq bo'lsa, hozir ichida biz pishira olmagan, hech qachon qilmagan ovqatimiz bo'lsa, masalan, xonim qilish bilasizmi? Masalan, xonimni masalan. Albatta bilaman. Ha, bilasizmi? Bilaman. Xudo xohlasa. Yaxshi bo'ladi. Talashmayman. Shahzodaning taklifi bilan yulduzchali qizil korobkadagi masalliqlarni olamiz. Qani yuring bo'lmasa, ketdik. Ketdik. Bu yerdan beri ko'zimni imrayman-a sizga. Qarang, ular qizil korobkani olib ketdi. Gap korobkada emas. Endi Abdurashid aka. Yo'q, mana siz tushuning. Agar bu yerda menimcha ichidagi narsalardan tayyorlaymiz u. Ular ham ichini qarab turib tanlamagandi. Yo, kim biladi bu yerda shakar, xorosqand bo'lsa, murabbo bo'lsa nima tayyorlab beradi? Qo'ldan kelgancha qilamiz. Bu yog'i endi baxtimizdan, omadimizdan. Lekin yutamiz. Albatta. Xo'p, hurmatli azizlar, hurmatli tomoshabinlar, demak, bizni ajoyib san'atkorlarimiz, marhamat kelinglar. Ulug'bekjon, Zilolaxon, Abdurashidjon kelinglar, Yulduzxon bilan korobkani tanlash. Demak, Ulug'bek bilan Zilolaxon qizil korobkani tanlashdi, Yulduzxon bilan Abdurashidjon yashil korobkani. Demak, qani ochamiz, qani ochinglar. Shukrki, lekin buni men tanlamadim. Kim tanladi? Buni Shahzoda tanlagani uchun men rozi bo'ldim. Nimaga deng? Nimaga buni tanladinglar? Nimaga tanladinglar? Korobkada yulduzchalar bor ekan, shunga tanladik. Farqi bo'ldi shunda. Sizlar yulduzcha emas, sizlar yulduzsizlar. Rahmat. Oching meni shu. Oching. Bo'ldi. Iloji bo'lsa oching meni. Qarang o'zingizga. Bismillahir rahmanir rahim. Chiqaringlar uni o'rib. Mana. Ko'katlar. Ko'katlar, ha? Men Shahzoda ham qo'ying. Sendir qurib qana. Baqlajon. Baqlajon. Aha. Johori. Nima ovqat bo'lishi mumkin bu? Men bilmadim endi. Men o'zing tanladinglar. Sarpo piyoz. Ha, nima bo'lsa shu tanlaysiz. Men o'zim o'yladim nima. Sabzi. Aha.
Kiwi. Kiwi. Mana tushunmayman hozir bu ovqatga. Qanaqa ovqat? Piyoz. Yo, chiqaraversan, chiqaraver endi hozir. Piyoz. Ki fantaziya. Pomidori 3 dona. Mana Shahzoda fantaziya qilib beradi. 3 dona pomidori va o'zi bilaman nima qilish. Bu nimaligini bilmadimmi? Qani, o. Qani, o, menga berchi. Shahzoda beringchi menga. Mana hurmatli azizlar, Ulug'bek, Shahzoda, Yulduzxon. Bo'ldi. Buchi bizning o'zimizning O'zbekistonimiz mahsulot, hurmatli azizlar. Sizlarga aytib o'tishim shart, sabab bizning Danar degan brend ostida chiqariladi. Bu juda bir ajoyib tarzda, qarin shashlik qilsa bo'ladi, mangal qilsa bo'ladi, qovursa bo'ladi. Xullas, o'zimizning mahsulot zo'r. Voy bu. Tovuqli, go'shtli va albatta voy. Balig'lik. Oho. Go'sht mahsulotlari. Qaropkada juda dahshat chiqdi-yu. Juda chiroyli. Qani endi bularni qaropkasini ko'ramiz. Ochinglar, Yulduzxon, Abdurashidjon. Lekin men Abdurash chiqaringlar. Chiqaring aka. Mana. Qani? Ko'katlar. Ko'katlar. Kashnich, ukrop, ko'k piyoz. Ha, chiqaring, chiqaring, chiqaring Abdurashlar. Chiqaring. Sabzi. Aha. Baqlajon. Baqlajon. Limon. Limon. Olivki. Olivki. Nima ekan u? Bu menimcha qatiq. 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 Magiz. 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 Sarimsoq piyoz. Sarimsoq piyoz. Aloqasi yo'q. Pomidori. Qurt. Juda ajoyib. Ajoyib, ajoyib. Piyoz. Piyoz. Nima ekan u? Bu jem. Murabbo. Jem, jem. Mayda, shamshiriligi ham qilamiz bo'lmasa. Kiwi. Kiwi. Go'sht. Ana go'sht. Ana bu ham bizning Danar o'zidan mahsulot hurmatli azizlar. Bugungi bizni san'atkorlarimizga qo'yilgan mahsulotlar juda bir ajoyib tarzda, juda bir boyib ketildi. Mana Shahzoda bilan Ulug'bekda tovuq ham bor, go'sht ham bor, go'sht ham bor, jo'xori ham bor. Jo'xori ham bor. Bizda faqat go'sht. Mana ana go'sht, pomidori. Qurt ham bor ekan. Endi o'zingiz bilasiz, qurtdan mangizni nima qilishni. Yo'q, manga bering o'zi qurtni. Aralashtiramiz. Ana o'zingiz bilasiz nima qilish. O'zi. Demak, o'yinimiz boshlandi. Hurmatli azizlar, boshladik. Kelisholaylik-da, bu yerda ortib qolish kerak emas, hech narsa. Hammasidan foydalanish kerak. Foydalanish kerak. Xullas, taom tayyorlash kerak. Shirinlik bilan taom. Bo'ldi. Bo'ldi. Demak, vaqt ketdi. Lekin men bitta narsani aytib qo'yishim kerak qadrli muxlislarimiz uchun. Ya, lekin Abdurashid aka ovqatni zo'r qilishlarini xabardorman. Ko'p ovqatlar pishirib beradilar bizga, shukr aka, o'zingiz bilasiz. Men Ulug'bek gapiga qo'shimcha qilmoqchiman. Haqiqatdan Abdurashid taom tayyorlashga usta. Nima deydi? Xuddi menga o'xshagandi bu ham. Men ham tanish emas, lekin. Shukr aka, o'rganganmiz. Soch oshni zo'r qilaman. Mastavani dahshat mastava. Bu ham xuddi shunaqa. Endi mana hozir go'shtlardan lekin xohlagan go'shtingizdan foydalanishingiz mumkin. Shahzoda. Xohlaganini. Bizi shukr aka nima ovqat pishirishimiz kerakligini aytmaymizmi? Yo'q, endi hozir aytib qo'ymaymizmi? Hozir aytmaysiz. Ovqat nomini topishingiz mumkin. Hurmatli azizlar, hurmatli san'atkorlarimiz, demak, mahsulotlar hammasi tayyorlandi. Kim nima ovqat qilishini o'zi biladi. Demak, boshladik. Mana qo'ng'iroq ketdi. Shahzoda sraz boshlaydi. Ketdi mana qo'ng'iroq, Abdurashidjon. Boshladik. Hammalarga omad. Bugun ajoyib tarzda taom bo'ladi. Buni albatta o'tirib o'zimiz yeyishimiz kerak va shart. Shukr aka, bugun bu yerda endi oshxonamizda juda ham ko'p zo'r narsalar bor ekan-da. Bitta ayol kishining orzusidagi hamma narsa bor ekan. Oshxonada mana bittagi mana bunaqangi mangal ko'rasiz. Mangal pishiradigan, buni qarang. Biz hozir Shahzoda bilan maslahatlashdik-da, biz biramasiga mana shu masalliqdan ikkita ovqat tayyorlamoqchimiz, aka. Qoyilman. Ikkita ovqat. Ey, qarsichalik o'tirgan muxlislar, qoyilman, qoyilman. Ey, Shahzoda bilan Ulug'bekjon ikkita ovqat. Birlari mangalda, birlari qozonda. Juda go'shtlaringiz ko'pda. Endi Abdurashidjonniki endi mana bizga bitta ovqat pishirmoqchimiz. Sizlar bitta qilsanglar ham yomon ovqat qorasizlar hozir sizlar. Mana bitta qilamiz. Abdurashid, mana go'sht ko'rgan hurmatli tomoshabinlarimizga ham maslahat bermoqchimiz. Mana qarang, qanaqa bir chiroyli o'zimiz mahsulot. Ulug'bek ko'ryapsam go'shtdan tovuqlarni qaramoqchi, juda ham zo'r. Xo'sh, sizlar kelishilgan holatda Yulduzxon, Abdurashidjon nima taom tayyorlamoqchisizlar? Biz mangalda pishiramiz buni. Hozir qozonqob qilmoqchi edik, kartoshka yo'q ekan bu yerda. O'shaning uchun qozonqob qilish shart emas. Mangalda uni pishirib, xo'p, keyin chiroyli bezatamiz. Aha. Qolgan mahsulotlar bilan. Keyin men bu qattig'imizni qattig'ini qattig'dan hozir bahoriy salat mangalni qo'yamiz. Qurt bilan magiz nima bo'lyapti endi? Magiz bilan qurtni bezatamiz ovqatimizni. Ovqatni bezatish kerak. Demak, go'sht ustiga qurt sepiladi. Ha.
چورتن یعنی بسید بود تارت با من یعنی ایش بولد بود لیکن اگر ینگلی بود؟ ها خورت بر میسونم که دن چکار وارسیز یخش بولده لیکن منم چدی گولی بود سوی از آشپسیز رو بلیز منم بلیم منگل خواب بیرده منم روبی جان منگل گه ترگردیک برو اتر بلیم شخزاده خواهد جده چرالی ترزده بر نمه دور تام تایل مخچیلر برمده ازدر بونگه آشخانمز جده بر وزگه ترزده و یخش کیفیت باشدن یبده بو تیار پیشگه می یعنی پیشرش گریم اونو یعنی اونو از گینه یا بو اوزه تیار بولده تیار بولم مثال استارش ممکن میکروان نفت بده برنسه ولی که من منو خواهد منگل ده روش بلن برگه کی درم کی برا پیشگه بولده بلسه جده کی در وارمی خواه جده کی در وارمی جده کی در وار سیزن بو میین تس منگه بیت تس شهزاده از در منه دخالسه شهزاده خان اوز اینجاد لرنه باش دادلر منه بز آشخانمزدن باش دادلر ریپیتیسی جرایانلر کنده یکیت یاد ده شهزاده خدا گشکر خمسی یخشه بیشینچ مایدنه خدش مسلمه بیشینچ مایدن بر خفته یت کن تماشا خویلده اتکن سفرم چشکرمزده جده مزقلدیک جده چراره کنسید بگن اولو بیجان از گوشتن هم اصلا آشقه شواسی اینده چونکی بزه بولو شوال دیده شهزاده بلن گوشتن آکه اوزینه که مثلا بود اشته تاره من اولو بیجان کنسرت دیم جده چراره بود نویبر آیده اولو بیجان بیش کن استقلال سنه سرایده جده چراره ترزده کنسرت کویده من حتی اوزم هم اشتراک گیتدم من گه این یا قنشلسه آتا حقه ده بود اولو بی من از شما آتا حقه ده کلیپ نیم آل دینم البته خلقتنم جده چراره بر خوشق بولده متنیم سوزه کمی که بنا سوزه سوزه خوشنو درویش بیام درویش کم از قرمز عالم قوشه کمی شعر نیازیم بالا موسیقی اصلا کیم کرد موسیقی اصلا اقبال محمد جان موسیقی اصلا آی بیک رسولوف ارنجروف کس خوشم من تو رو قطعی بیش اشلی نه آتا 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 سزگه اخشاب باری اب من آتا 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 سزگه اخشاب باریت من آتا سزگه اخشاب قالدم کو آتا اگر سوزر جده چرار من اگه انا آتای حق دیم یا قدر برین چیت کنی باره گیتر نگاه لرم سزگه اخشاده آتا سز بر پناه قدر از سایورم من میل تنبیخ بریم لیکن ایشانیم سزن این دمستن لیکن شهزاده میرم خز بری آخش بلیم این من خز یا قمز برم بردم آمی تر کرسد خز بری آن نازم کرسد دلگه من بیتم فام من بطرم یا یا سلام نو یاخش بلیم یاپس لدی منو باس هده دی آدم ده منو یاخش چون باس کی یا یا من هم نکلم من خیلی لگن من هم نسکی نیدم زیگه ها خورمت از در ایش جرایان جده قزغاری تزکیت یدده آخ شهزاده جو پیازدن خورب گوشیم پاسوار دلر اولو بی جان منگل گه ترگری کاری یدده بیردن مگه بولی یدده درس جان زه قرسی منگل بیت دیگه ها شاید چون قازانده تینچکینه Qozonda nimadir qilasizlar. Qozonda. Lekin men yarmini berib turaman agar kerak bo'lsa manga. Endi mabodo hozir xalaqit berib, ularning ovqati o'xshamasa biz aybdor bo'lib qolamiz. Yashang. O'shaning uchun tinchgina ularga berdik. Mana ko'rdingizmi, sizchi bir qanaqadir kamtarligingiz ham bordi o'zingizda. Qarang. To'g'ma. Ha? To'g'ma. To'g'ma, to'g'ma, to'g'ma. O'zi go'sht tayyor, Ulug'bek. Yo, o'shani ko'rib oldim, mabodo ziravorlik kerakmi-kan? Ko'mir, ko'mir olasan. شونه قوی پشیر وار رسان عجایب یلدوز خان نمیگه سیز جم سیز من نه سیز پکت به کوکتتن تور آسید و شور قوار رسان رشت دیکن شور قویم من باید یا من توز کوپی بکیت بلیگم نه یلدوز خان یاخت باش خانم جدیم جدیم یاخت بگم نمه نرسه قدر آسان رشت ایت من ایتنگ ایتنگ کشنی چیلی بولم کشنی چیلی؟ منه بار بار منه منه بکتی منه منه درسته که آقات خلیش گیره دیلده آقات سالت نه شنو خصف که آلیله آوازن چه سلسل نقره ایمونه؟ یا من قواز لیکن هزان تیپ است عبدالرش یلداش و از قریب دلیگه یلدز خان فقط تو رو بیرو افتره فقط سالت میده آقا قرس میده؟ یا آقا قلمان نم آقا قرس کبرا کبرا چو آش آش جدیم یخش بخاراچه بخاراچه آشته بخاراچه خواهی آقات بلیم اسم کلیم؟ خواهی آقات لنه کلیم از؟ نه نم آقات یه، یخش بلیست همه آقات لنه من کلیم خانم لنه شکر اکی؟ خوالی بیم یه نبالن رفت بوالی شو
Shunda ko'p bolasiz-ku singiz olovi. Mana, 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 mana. Mana de, bizda nima ketdi? Mana, o'zi eng baland shu ekan. Qara, ha, eng baland shu. Mana qorsa Shahzodaxon kuydirib yormasizlar-da, olov ham muloyim bilan ishlayapti, siz bilan muloyim bo'lib ishlayapti. Ana, bo'lmasam. Tayyor lekin. Ha, siz tayyorsiz. Mana shu ko'mirni sosam. Qarashib turing. Ha, o'shaningni solmayapman-da, shukr, ko'mirni sosam. Ayol kishiga yordam berish kerak. Ha, Abdurashjonga Yulduzxon yordam beryaptilar. Salatni tayyorlab, o'zi ayol kishi ko'proq oshxonani yaxshi ko'radi, keyin magazinni yaxshi ko'radi, magazinni aylanish. Rashid eri xotin aylanib yursa, xotin yo'qolib qoldi-da. Eri ham tichoq sotuvchi ayolni oldiga kelib, "Sinim, sinim, sizni bitta iltimosim bor. 10 minut siz bilan gaplashtirsam maylimi?" debdi. Nimaga desa, "Xotinim yo'qolib qoldi. Xotinim topib olishim kerak. Sen mani nima aloqam bor senga? Yo, xotinim shuning odati bor. Chiroyli ayol bilan 10 minut gaplashsam, yer etigida bo'lsa ham foyda bo'ladi." Alisher Fayz aytadi, "Rashq qilasanmi? Yondirasanmi? Qizg'onasanmi? Yaxshi ko'rasiz shoshlar, manchalik. Yaxshi ko'raman. Yaxshi tutgan yaxshilar. Alisher Fayz juda ham. Sizlarni ham yaxshi ko'raman, Rashqa. Rahmat. Ha, ya, aynasi shu vatan haqida chiroyli aytgansiz. Rahmat. Oh, mana vatanim bu. Oh, mana vatanim. Lekin Yulduzxon ashulasi ham zo'r bo'libdi. Oxiriga yetganlari ona haqida aytdilar, "Bolam, kelsang qaymaqal." "Bolam, kelsang qaymaqal." So'zi kim ekan shu? Buni so'zlari ha. Munavvara Usmonova. Musiqasi? Musiqasi Dilshod Ahmadshoh. Shoh. Yaxshi. Men juda chiroyli chiqdi shu qo'shiq sizlarga. Ko'rsatmasin. Rahmat. Yaxshi. Rahja gapiring, men sizda ko'p qiziqarli voqealar bo'ladi hayotingizda. Yaqinda Tailandga borib kelishdi. Sanatkorlaringiz, ha? Tailandga borib kelishdan gapingiz. Bormaysiz, siz xatdingiz. Yo, o'sha haqida gapiring. Yaxshi gaplanmalaringizda. Hurmatli azizlar, yaqinda fevral oyida ko'pchilik san'atkorlar ukalar bilan birgalikda Tailandga bordik, Pattaya shahriga. Ana shu yerda juda bir chiroyli tarzda dam oldik. Ulug'bek Rahmatullayev, mana Abdurashid Yo'ldoshev, men Doston Ubaydullayev juda chiroyli joylarda yashadik, mehmonxonalarda. Ya, lekin juda ham orollar juda ham zo'r bo'ldi. Baliqlar tutdik, ha, o'sha baliq tutganim. Mazza qildim. Ha, juda bir qiziqarli. Lekin qani gul, qani gulbog'. Gulbog'iga shukr akam hammamiz zo'r bordilar. Nongmujm degan bir bog'iga. Zo'r lekin. Bog'lana aylandik, juda ham bir go'zal. Lekin baribir o'zimizni vatanimizga yetmaydi. Hech qachon. Mana shu o'yaqa bordim. Samolyotdan tushgan, mana shukr akam o'zingiz ham bordingiz-ku. Samolyotdan tushgandan keyin nafas olganda nima bo'ldi? Ko'rsin eting. Ha. Ha, ayniqsa u yerda taomlari hech qanaqa bizni qoniqtirgani yo'q. Yo'q. Qoniqtirmaydi ham. Hurmatli tomoshabinlar, ko'rsatuvimiz davom etadi. Oshxona qirollari, demak, bizning ajoyib san'atkorlarimiz taomlarini shirinlik juda chiroyli tarzda tayyorlashyapti. Mana Shahzodaxon dimlab qo'ydi, Abdurashdan dimlab qo'ydi. Ulug'bek hattoki mangalda tayyorlab, shirin hamyon tutun bosib ketdi, tutun bosib. Aka qo'shmaysizlar. Demak, mana Abdurashd bu yerda bezak beryapti. Ha, bezak. Sabzilarga. Bezak. Desertga ovqat. Ha, des, juda chiroyli. Men hayotimda ko'rmaganman sabzi bilan qurtni. Men ham ko'rmaganman, shukr aka. Mana shu hayron qolmalik. Qanaqa Shahzoda kivi yiqibdi mana, chiroy. Kivini o'zini yesa ovqat hazm qiladi. Yulduzxon. Labbay. Tomoshabinlar so'rayapti. Endi Yulduz Turdiyeva bizga bir jonli ijro etib berarmikinlar deb bir xirgoy qilib beray. Endi shuncha odam qarab turibdi. Umuman faqat shu bilganingiz mana shu to'la turar ekan. O'zi aytadigan ko'cha ham yo'q. Endi mana qator tayyor edi. Tayyor narsa shirinlik qildi. Adrash bechirib ovqat qoyat mana suv bilan solib bo'ktirib mana nimadir qoyat. Archib berdim hammasini. Bitta xirgoy qilib beray. Eshitamizmi? Albatta. Oshxona qirollari ko'rsatuvi Yulduzxon Turdiyeva Ozarbayjonda aytgan qo'shiqlar, birinchi o'rinda olgan qo'shiqlarni mug'om qilib beraylar. Marhamat. Gelmay geçir Qarabağdan Gah o dağdan, gah bu dağdan Felek bay bay Ölürüm ölürüm
bir kuni to'yda bitta odam keldi de endi. Ko'cha bog'i 8 yetib berdi de. Nechini? 8 dor. Men bilmayman dedim. Men unaqa shuna bilmayman. Ketsam, shuni yetib bersang bo'lardi, bir dil ketuvdi deb gapirdi endi. Yonimdagi sozandalardan so'rayapman. Hech kim bilmayapti-da. Uyga keldim, men uyga keldim. Uyga keldim, endi adamdan so'radim, adamdan. Ko'cha bog' 8 qanaqa shunday kecha bitta odam bilan so'radim, men aytib bera olmadim. Eshitmagan ekanman. 8-inchi tramvayga o'tirsa, ko'cha bog' 8 ga boradi. Unaqa shunday yo'q. San'atkorlarimizdan hazilkash bo'lishadi. Ulug'bek, mana 5 kun konsert berdim. O'sha Istiqlol san'at saroyida. O'zingga yoqqan kuni qaysi biri bo'ldi? Endi hamma kuni o'zgacha bo'ldi, lekin ichida menimcha shu ko'proq o'sha haligi videoda ham, diskida ham muxlislarimizga taqdim etilgan kun o'sha kun yoqqan kun bo'ldi. Endi qaysidir joyi qaysidir kuni zo'r bo'ldi-da, lekin siz chiqqan joyingizga menga yoqqan joyni aytib beringmi? Menga yoqqan joy, eshitlaring, konsertda tushdinglar mana. Mana Shahzoda siz ham tushdingiz. Menga eng yoqqan joyi Ulug'bek konsert, bir qiz chiqdi muxlisa qiz. Sovg'ani yutib oldi, men aytdim, "Senim tanishingiz oti nimadir?" dedi, men aytdim, niyatlarni bildiring Ulug'bek jonga. Sonra aytdim, "Ulug'bek Qodirov umrlari uzoq bo'lsin, yaxshi insonlar" deydi. Shunaqa mazza qilib yubordi, men aytdim, "Rahmat, men obida savobman" dedim, keyin unga qarab. Rosa zo'r bo'ldi. O'sha kuni zo'r bo'ldi. O'shaning uchun ana o'sha kun diskka qo'yilib, tez kunda mana shu Zo'r kanal orqali ham muxlislar taqdim etdi. Mana endi hurmatli azizlar, yaqin o'rtalarda oradan bir 15 kun o'tganda Shahzodaning konsertlari bo'ladi. O'tgan konsertda ham juda chiroyli bo'lgan, bir esda qolarli voqea bo'ldimi o'zingizning konsertingizda shu kunda? O'sha bir haftaning ichida bir qiziqarli voqeami? Masalan, hushidan ketib qolgan shunaqa holatlar bo'lmadimi? Masalan, nima hushidan ketadi? Hayajondan. Yo'q, hayajon bor. Hayajon bo'ladi. Konsert zo'r bo'ldi. Men qatnashdim Shahzodaning konsertida. Men o'sha yerda san qatnashdim, men ham mehmon bo'lib o'tirdim. Qarqatda zo'r bo'ldi. Odam mazza qildi. Zo'r bo'ldi. Ana hayajon deylik, qarqatda san'atkorlar hayajon bo'lishi kerak. Men haligacha sahnaga chiqishdan oldin ikkita tizam ko'zi titraydi, rashid. Tizam ko'zi bor. Men baribir qo'shiqdan ko'ra gapirish sal qiyinroq endi. Chiqqaningdan tomoshabinni o'ziga qaratish kerak ozgina. Tizam ko'zi titrab turadi, to chiqib joylashib olguncha. Mana shu hayajon bosuradi, deylik. G'alati bo'ladi odam. Xo'p, ovqatimizdan xabar olib qo'ylik biz endi. Shahzoda, nima bo'lyapti ovqatimiz? Ovqatimiz tayyor. Zanoqatimiz pishib bo'lgan, shukr aka, biz tayyormiz. Biz Abdurashid akamni komandasini kutamiz. Kutamiz biz. Qadrli muxlislar, Shahzoda, bular ikki xil ovqat qilishdi. Bular tayyor bo'ldi. Birlari dimlama, birlari mangal. Qolqaldik Abdurashid, sizlarga tayyor bo'ldimi ovqatingiz? Biz ham tayyor. Tayyormi? Tayyor. Demak, hurmatli azizlar, taomlarni suzamiz va ularni tuzini ko'rib, taomlarga baho beramiz. Marhamat, dasturxonlarni yozilsin, taomlar suzilsin. Hurmatli azizlar, hurmatli tomoshabinlar, bizning ajoyib san'atkorlarimiz taomlarni tayyorlashdi. Hurmatli san'atkorlar, taomlarimiz tayyor. Marhamat, dasturxonga tortamiz. Qani, juda bir ajoyib tarzda Yulduzxon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom, barakalloh, barakat. Vau, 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 mangal, dimlamalar. O'rtaga qo'yamizmi mashinani? Men gulni sal chetroq qo'ysam bo'ladimi? Bundoqroq qo'yib tursak, bu ham gul bor mana. Qarang. Hurmatli azizlar, mana ko'rdinglar, san'atkorlar ham ovqatga usta. Mana hozir o'zingizlar ko'rdinglar, guvoh bo'ldinglar, korobkada nima chiqqan bo'lsa, shuni bilan tayyorlashdi. Ana shu tayyorlangan taomdan ana endi bahramand bo'lamiz. Qani? Qani? Marhamat, salfetkalarni olib, sochiqlarni olib, to'g'rilab. Juda bir chiroyli tarzda yigitlar, qizlarga taom qo'yib berasizlar. Abdurashidjon, siz Shahzodaning taomlaridan Yulduzxonga qo'yib berasiz. Ulug'bek, siz Abdurashid pishirgan taomdan Shahzodaga, keyin ko'raveramiz. Qani, menga ham bitta shunda savarchi Shahzodaning taomidan. Sen hozir kimga qo'ysan buni? Jo'xorini olib go'shtini olsa. Yo, chunki Shahzoda shu boya shu tayyorlagan go'shtdan jo'xorini ovqatga solish bilan shuni men yeyman deb qo'ydi-da, o'shanga anaqa birinchi Shahzodaningni soling-chi.
بازمین تور سوزی کند بازم این شرن بیتو ازی گوشیزم باییم من اوقات این شرن جای ناب گلدیک بزه اوکی من این او انا کسی واجون دیده منو مدینه نانگه باتره سمک سمک این زول جارم بول بول شکرکه شونه من یخش نیت لبلن اتیلتن کتر آخب کسودم دی شونه سزگه من رحمت خانه بو منگل در پشکنم خانه اینده آلیده خانه باشدی بسم الله الرحمن الرحیم خانه دملمه شاهزادن که افتنگ همه اون دن او را بلانه که دن یک بزازر شاهزادن انده خلی از دیر اینگه چقره بر تانگو بیر خواب خدافت بانسه نه رو بیرم البته که من هم چقر سیز من هم که پیشر بیرم بریا ایده دیم انا عبدالرز جان گوشت داره پیشرگن گوشت داره پیشرگن گوشت داره حالا تشتلوات داره عبدالرز پیشرگن گوشت یخش بودم یخش قولیل برخل میکنه اینا لیکن ویل که خوشودن کورا قول ده یسم خبیبا میسلم اما یای قول ده ایلد بر بر قول ده ایلد یاقتل ده بوله این از خمه نسته نه پایده لنه لده دیشت که شو قویرگن شونه نه پایده نسته که دیده بیانده نکن نزار شهزاده بر اوزگیش تزدیده ایلد ده اگم اوزه شکره که مخلص‌لارم از خم میان بلمش ممکن لیکن بذار بلم بذار سیز بلم بنا عبدالله است که حقت و آقات جدیم زور پشت پول عین است آشی من کار سام من گل پشت نیم من گل تیار گوشم دام دو عین اتر نیم دیگه یعنی عصب شدیم که آب خم جان جان یا یا ولی ولی نارس اوکی ولی پشت نیم یور لبات لبات میخوام بلم پشت دم آقای من کم سام باشه دنیا سام مثلا گفت ولی سام باشه، لیکن من اگه دملا مقرشیم، اونا سر نبلش کری. شاهزاده بیش باها. رحمت. گیاه برش میکنم از. عبدالله سلام گذاه. قلوگل آشپزی سگم ولی سانه، سانه بیش باها. لیکن یولدوس خان بر سالاتی زنی چیکار لیچه کنه؟ بر آقاط کنم چه کار ارزش یوز گی کردیم تماشا بیل یولدوس آقاط کارش بلی میدم دو وقت. یا یه برگی اکل دیگه آقاط نه. یم. یا. بیام کن خت خت خوره بسوار دیزیم من. نارگی سیزار بود. نارگی شیرن دیسرت بود. یه دیسرت هم گوش شیرم. مربان استی که من گذاشته ولی لیمون بله. این دویام. یا کیوی گوشتی. این ده. شکم محصولات دن نمادر یار. کیوی نون قصد سبز گوشت کردی. دانشون نمیذاری یخش میاد. سبز بیتی کنده آقاط که. من تقریبا آلوله بلند کردم. من دکه بر خیاطانه آنکه یک ساله خواب که ساله برادرم آقاط میاد. حقیقت خیلی نگه. این خیلی نگه نولو بیفون. همه اولان ستت وارده من ستون بود که توپ کتار هم ستت وارده گوشتن ادراشتی که؟ خانم آلیز سیزگه ادراشتی هم زور زور کلمتی تماشه بلد بگون کورسات همومز شونه که بر چرالی بر ازگیش ترزده بولده باید کورسات همومز هم زور بود لیکن بگون گسه بر ازگیش ترزده سببه که استراد همومز این زور یودزلر عجایب انسان هم تقریب کلدیک شهزاده جده چرالی سینمز جده شرن تام ترلدله یولدوز خان این شده که بر چرالی سلط ترلدله دیسیت یه مدیل خفه بودم لیکن دیسیت آخر دیمز خواد عبدالرش دمله منه شده که بر همه نسان صبته شدین که اتمه که بگی جده یه اشتر سوره سبزن استا قرد ترد ده کورگه مثل هیچ سبزن استا قرد ترگنه شرینی نیب که این قرد دیب آغاز تامنه برگه اوزگرترمستن چرالی خوارش بله فرس کنیم ارمش آقد یه گیسکی باد ده منه یه ترگن پیزه قرد یه گیسکی باده ده جدی چرالی همه نگه رحمت سوال بریله سرعت ریس سنت خوشحالم. یورتیمیز تیچ بسون. شو گذار یورت فرزند بارگانم زن. هر برامز خورسند بس. چونکی بس کاتوترمیز زور تیگی دوده. همیل آماتریمیز سلامت برایش مجبور است. خورم دزدلر. اعتبار لیچون کات رحمت. قیمت لی وقتی نه ایام استم زن کوریان لگ رحمت. عمرمون زا بسون. تن جانم زا بسون. یعنی شو گذار یورتیمیز کوستی بسون. سلامت برایش که مجبور است. مستقل ازبکستان. شکر الله. سرایلف. خیر.